بسم الله الرحمن الرحيم. Arabik us nahu sarf kanalining darsliklari bor. Ana shu darsliklarni qo'llanmasini aytib o'tamiz. Agar siz ulangan bo'lsangiz, Arabik us nahu sarf kanaliga botga kirasiz. Mana Arabik us media bot. Startni bosasiz. Endi bu yerdan arab harflarini endi o'rganmoqchi boshlang'ich bo'lsangiz, muallima soniga kirasiz yoki muallima soni bo'lmasa alif boga kirasiz. Alif boda ham xuddi shunday arab harflarini avvalidan o'rgatadi, alif bo kitobiga kirasiz. Yoki muallima sonida ham shu darslikni o'rgansangiz bo'ladi. Faqat bu boshqa kitob, alif bodagi kitob esa bu boshqa kitob. Va mana shu alif bo kitobini yoki muallima soni tugatganingizdan keyin sizga oson uslubda dars o'rganmoqchi bo'lsangiz, alif bo kitobining ikkinchi qismi bor. Mana o'qish kitobi degan o'qish kitobidan davom ettirasiz. O'qish kitobini tugatganingizdan keyin nahv darslariga kirasizda, 3-chi qismi arab tili grammatikasini o'rganasiz. Va shuni tugatib bo'lganingizdan keyin mana mamdor qiroat kitobi bor, shifohiya kitobi bor yoki durusul lug'atil arabiyya kitobi bor, yanada mustahkamlaysiz. Agar grammatikani o'rganmoqchi bo'lsangiz, nahv darslariga kirasizda, durusun nahviyani o'rganasiz. Sarf ilmini o'rganmoqchi bo'lsangiz, sarfdan davom ettirasiz. Ana endi siz arab harflarini bilsangiz va sizga o'rtacha kerak bo'lsa yoki yoshlar uchun, qariyalar uchun kerak bo'lsa, arab tili bolalar uchun kitobiga kirasizda, shundan davom ettirib ketaverasiz. Ana endi sizga o'rtacha kerak bo'lsa, grammatika kerak emas, men faqat o'qishni o'rganmoqchiman, lug'atlarni yodlamoqchiman desangiz, o'qish asoslari kitobi bor, yoki mabdal qiroat kitobi bor, yoki shifohiya kitobi bor. Mabdal qiroat kitobiga kirsangiz, bu yerda mana kitobning tarjimasi bor, yoki mabdal qiroat lug'atlari bu yerda. Lug'atlarni yodlaysiz, kitobning tarjimasi. Xolos, bu yerda grammatikani o'rganmaysiz, sarf ilmini o'rganmaysiz. Ana endi sizga yuqoriroq kerak bo'lsa, madrasaga tayyorlanmoqchi bo'lsangiz, chet elda o'qimoqchi bo'lsangiz, Qur'on hadisni tushunmoqchi bo'lsangiz, arab harflarini bilganingizdan keyin mana sarf darslariga kirasizda, bu yerda mukammal sarf darsligini o'rganasiz. Mukammal sarf darsligini o'rgan bo'lganingizdan keyin mabdar qiroatga kirasiz va bu yerda kitobning tarkibi degan kitob bor. Mana shu grammatika bu, nahv darsliklari bu yerdan davom ettirasiz. Va ana shu kitobning ikkinchi qismiga kirganingizda siz sar darslariga kirasizda, Janohut Tolib degan kitob bor. Shundan birgalashib davom ettirib ketaverasiz. Ana endi siz arab harflarini bilasiz, sizga o'rtacha kitob kerak, so'zlashuvga kerak bo'lsa, siz durusul lug'atil arabiyyani boshlaysiz. Durusul lug'atil arabiyya bilan men qo'shimcha nahv darsligini o'tmoqchiman desangiz, siz mana bu yerda nahv darslariga kirasizda, durusun nahviyyani boshlaysiz. Shu bilan birga davom ettirasiz. Mana shu o'quv darsliklarimiz, yana qo'shimchalari bor, o'zingiz qarab olasizlar. Biz ozgina ma'lumot berib o'tdik.